Assalomu alaykum akalar. Bugun obzorimizda Mercedes-Benz 210 mashinasi bo'ladi. Akalar, mashinamizda 1996-yil ishlab chiqarilgan, probegi 320-3000 km bosib o'tgan. Xudo xolisa motori zo'r, korobkasi zo'r, ходовой 90% zo'r, 10% mayda-chuyasi bor. Mashinamizning asnovniy kuzovida mayda-chuyda ishlar bor. Mashinamizda benzin tashishga tayyor, baklari kattalashtirib qo'yilgan, narxi ham yuvosh. Narxi atiga $4700. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Bitta mashinani ko'rib chiqamiz. Mashinani ko'rsanglar bo'ladi. Elegant pozitsiyasida, lyuklari ham bor, ya'ni lyuklari ishlab turibdi. Aytib o'tgandek, kuzovida mayda-chuyda ish bor. Oldi bamfer, kapot siforish kerak. Eshigida qirilgan joyi bor. Mashinamizning puli yuvosh. Orqa rakursini bitta ko'ramiz. Orqa rakursi ham takoy skromniy. Juda ham yumshoq mashina. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xolisa yaxshi. Endi sizlar bilan interyerni ko'ramiz. O'zini lattali saloni, mexanika korobka, stiklopodъемniklar, panel mikrofon qo'yib qo'yilgan, o'zini klimati, stiklopodъемniklari ishlab turibdi, lyuklar ishlab turibdi. Okalar, atiga $4700 AQSh. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. 210 mashinasi.